ateist va deistlarni muhokama qilayotgan vaqtida, misol uchun, eng katta noto'g'ri deb bilgan narsalardan biri, misol uchun, aroqni harom deb aytadi islom dinida. Lekin aroq mazza-ku, misol uchun, Alloh odamlar kayf oladi bundan, yoki ichidagi, misol uchun, viruslar yo'q bo'ladi degan tushunchalar bor. Alloh taolo bu narsalarni bilmaydi deb o'ylaysizmi? Ya'ni Alloh taolo bu narsani harom qilishdan avval sizni ichingizdagi virusdan o'ldirish mumkinligini bilmaydi deb o'ylaysizmi? Men doim shu aroq masalasi kelgan paytida bir hikoya esimga tushadi. Bundan 10 yil avval shu hikoyani eshitgan edim. Bir inson uyga shu asr paytlari yoki shom paytlarida bir bazmdan juda qattiq mast bo'lgan holatda keladi. Juda qattiq mast bo'lgan holatda kelib, kelsa onasi non pishirayotgan bo'ladi, tandirida non yoqib, olov yoqib, non pishirishlikka tayyorlik ko'rayotgan bo'ladi. O'g'liga nimaga unaqib kelasan, xotining bor, bola chaqang bor, uyga bir sim olib kelmaysan, shunaqa ichib yurasan o'rtoqlaring bilan deb nasihat qiladi, o'g'liga to'g'ri tushuntirishga harakat qiladi. O'g'li ovozingizni o'chiring deb onasiga baqirib, so'kib, boshqa qilib, oxiri gap talashdek kuchaygan paytida onasini olib, tandirni ichiga tashlab, ustini yopib, tirgach bilan yopib qo'yadi. Ona ichida kul bilan yonib ketadi. Haligi aroq ichgan inson hech narsa bo'lmagandek mast holatda bo'lgani uchun ichkariga kiradi, shu bilan yotib uxlab qoladi. Ertasiga ertalab uyg'ongan paytida uyida qarindosh urug'lari, qo'ni qo'shnilar, hamma odam to'lib ketgan. Shovqin suron, kimdir yig'lagan, kimdir uvullagan, kimdir voy onagina, voy opaginam degan shunday bo'lgan holatda uyg'onadi. Uyg'ongan paytida xotinini chaqirib, xotiniga tinchlikmi, nima bo'ldi, kimdir vafot etdimi, nima gap bo'ldi o'zi, onam qayerdalar, onam ko'rmayapman bu yerda, nimaga hovlida onam yo'qlar deydi. Keyin xotini bir kun avval bo'lgan voqeani aytib beradi. U erkak eslolmaydi, hech narsani eslolmaydi. Ana o'sha paytda men aroqni nimaga Alloh taolo harom qilgan ekanligini juda mukammal tarzda tushunganman.